Alo. Ana, nima bo'ldi? O'ziga keldimi? Tushunmadim, sanga nima? Voy, shunchaki so'radim, nimaga jahl qilasiz? Вообще ishing bo'lmasin u bilan, tushundingmi? Voy, xo'p. Bilan boramiz, kechgan joyga ketamiz betiga. Ye, toy bolaga yotdi-yu. Ha, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Qayerdan kelding? Toshkentdan. Poytaxtdanmi? A, quruqmisan? Tushunmadim. Quruqmisan deyapman. Nima bolalar? Ha, Shuhrat, tinchlikmi? Nimaga? Ha, nima qilyapsizlar endi? Tanishyapmiz. Sani tanishing bilaman, Shuhrat. Ha, qo'yaver, yaxshi bola ekan, suhbatini oldik. Ayog'i? Ha, yaxshi bola. Ha, gap yo'q. Tanishganimdan xursandman. Bo'pti, Shuhrat, gaplashamiz. Ha, buni yo'qotman buni. Ha, ozonmiz sekin-sekin. Rozi, Nimaga keldingiz? Mandan xafamisan? Yo'q, xafa bo'lmadim. San ham to'g'ri tushunding, Nozi. Senga qaragan 100 ta bolaga qarshi chiqa olmayman. Lekin sen qaragan bitta bolaga qarshi chiqa olmayman-da. Qayerdan oldingiz bu gapni? Instagramdagi reelsdan. Sevasan mani? Yo'q. Shunchadan beri gaplashamiz, bir marta ayta qol. Boring, hozir oyim kelib qoladilar. Eh, qo'rqmayman o'sha onangdan ham, tushundingmi? Shu qimmatga tushdimmi deymanda. Nimaga? 38 mingga oldim shuni. Ay, 40 ming bersang ipini ham qo'shib berardi. Ha, zibachka qo'ydim-da. Sizmisizlar? Ha, namuncha? Sog'lik yaxshi. Jo'ra, yordaming kerakda menga. Bo'ldi, kimni urish kerak? Nima problema?